Zor TV telekanalı hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi taqdim etadi. Xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Yusel, shunchaki, hamisha arzonroq. Zor TV telekanali, Yulduzlar fabrikasi, artist loyihasi yana efirda. Xayrli oqshom barchaga. Tobora dasturimiz avj nuqtasiga yaqinlashib boryapti. Boisi bizni ijodkorlar, bizni tanlov ishtirokchilari tomonidan aytilgan, kuylangan taronalar qaysidir ma'noda hit darajasiga ko'tarilyapti desak bo'ladi. Boisi o'z muxlislariga allaqachon ega bo'lishga ulgurgan bizning ishtirokchilar chinakam ma'noda yulduzlarimiz sirasiga kirish uchun harakat qilishyapti. Demak, hurmatli tomoshabinlar, siz tayyor bo'lsangiz, biz shouni boshlaymiz. Tayyormisizlar? Unday bo'lsa yaxshi. Bugun hakamlarimiz haqiqatdan yangilangan, boisi avvalgi dasturlarimizda ishtirok etgan hakamlar kursida o'tirganlar yo'q. Shunday ekan, keling ular bilan tanishib olamiz. Esradamizning yorqin yulduzi, ajoyib xonanda, aktyor, serqirray ijodkor, Bojalar guruhi solisti Jahongir Fozilxonov janoblari. Rahmat, rahmat. Assalomlik. Hormatli yaxshimisizlar? Assalomu alaykum Jahongir aka. Rahmat. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. Onalarni madh etgan taronalar asoschisi, ajoyib ustoz ijodkor Abdulla Qurbonov janoblari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammangizlar. Ey, bu kishi bilan yaqinroq tanishib olinglar. Bu kishi bizani qo'limizdan yetaklab katta qilgan odam bo'ladi bu. Aha. Bejizga ustoz ijodkor deya ta'rif etmadik. Bugun hakamlar kursida bir donagina lobar ayol ijodkorimiz bor. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ajoyib ijodkor Lola xonim Ahmedova. Azizlar, bugun Amerika Qo'shma Shtatlarini havosi-yu O'zbekistonni navosi birlashadi. Bu yerda esa rap vakillaridan biri Shahriyor janoblari. Assalomu alaykum, mehri daryo bo'lgan azizlarim. Sizlarni juda sog'indim. Shahriyor, bir savol bermoqchiman. Amerika Qo'shma Shtatlarida turib, artist loyihasiga qay darajada muxlislik qila oldingiz? Eng kuchli muxlis man artist loyihasini. Shunaqa desam ham hech qanaqa mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat, e'tibor va e'tirof uchun tashakkur. Jahongir aka. Labbay. Abdulla aka. Lola opa, tayyormisizlar? Biz tayyor. Biz tayyor. Tayyor bo'lsangiz, biz ham tayyormiz. Ayni daqiqalarda esa bizda dasturni tark etadigan bir ishtirokchi nomi ma'lum bo'lish kerak. Buning uchun esa ovoz berish jarayonlariga qo'yilgan 4 nafar ishtirokchini muxlislar qarsaklari og'ushida sahnamiz markaziga chorlamoqchimiz. Qani ketdik! Siz tanigan va siz allaqachon qaysidir ma'noda qo'shiqlarga muxlislik qilayotgan ijodkorlarimizning 4 nafari. Sherzod, mana bu Yusel kompaniyasi tomonidan taqdim etilgan natijalar, jam etilgan konvert kim ochadi? Demak, hurmatli hakamlar, ma'lumot o'rnida aytaman. Mana shu 4 nafar ishtirokchidan bir nafari hozir loyihani tark etadi. Shu o'rinda, hurmatli tomoshabinlar,
aziz telekanalımızın muhlislere bugünden itibaren loyihaning strategiyasi biraz o'zgaradi, uslubi. Çünkü hurmatli hakemler dastur so'ngida ovoz berish uchun 4 nafar ishtirokchini tanlamaysiz bugundan e'tiboran. Bir nafar dasturni tark etadigan ishtirokchining nomini ma'lum qilishingiz kerak bugundan e'tiboran. Tushunarli bo'lsa biz boshlaymiz. Eslatib o'tamiz, ushbu ovoz berish jarayonlarida bizning homiyimiz Yusel kompaniyasi abonentlari ishtirok etishi mumkin. Loyihada ovozlar ko'rsatkichi dinamikasi anchagina o'sgan. Bugun loyihani kim tark etadi? Natijalar bilan tanishing. Baxtiyor Ne'matov 2745 ta ovoz bilan loyihani tark etmaydi. Ulardan biroz kamroq ovoz yig'ib, loyihada o'z ishtirokini ta'minlagan bizning ijodkorlarimizdan biri, yosh ijodkor Sherzod Chorahmedov 2477 ovoz bilan loyihada. İki nafar qizimiz, Mohitabon Mirzayeva va Sevara Jo'rayeva. Nima deb o'ylaysizlar, loyihani kim tark etadi? Bilmadim. Xo'p, umuman kim deb o'ylaysizlar? Qaysi biringlar loyihani tark etasizlar hozir? Sherzod hamda Baxtiyor sizlarga ruxsat. Va yirik pirallarda ko'rsatishingizni so'ragan bo'lardik. Meni qo'limdagi natijalar qog'ozini hurmatli tasvirchilar, siz ham ko'rsangiz bo'ladi. Natija qanaqa ekan? Bir xil. Bir xil. Demak, ikki qizimiz 1881 ovoz bilan bir xil natija qayd etgan. Hozir esa loyihani tark etadigan ishtirokchini mana shu yerda aniqlaymiz. Hakamlarimiz esa kelishgan holda bitta taronani aytasiz. Ular qiynayapti-yu bizani, mana hamma ko'rsatuvda bittadan ketganmi odam? Bugun ikkita chiqarib yuborishimiz kerak bo'ldi-da, hozir to'g'rimi? Bularni keyin 10 talikdan bittadan, to'g'rimi? O'zi bilasizlar qaysi qatorda. Agar hurmatli hakamlar, Jahongir aka, agar ikkalasi ham hozirgi battle'da ijrosi barchangizga birdek manzur bo'lsa, har ikkisi qoladi. Odil bo'ladi. Imkoniyat. Shunaqa bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi. Agar yoqsa. Eshitdik. Endi qaranglar, men hozir kela singlimdan ham ruhiyatni tushirmanglar. Mana shu raqamlarni olinglar telefoningizga. Borib tarjima qilinglar. Bitta qo'limizda 18 bor arab tilida yozilgan. Yana bitta qo'limizda bu ham 81 bor. Bu ham arab tilida yozilgan. Raqamlaringiz shunaqangi yozilganki, hozir ikkalavilaniki ham bir xil de. Hozir biz ham nima qilishni bilmay boshimiz qotib turibdi, lekin ikkalavilani ham raqamlaringiz juda ham anu fartovi raqamlar haqiqatan. Ruhiyat tushunmaydi. Xudo xolasi faqat fartovi. Hali shunaqa sahnalarning yulduzlari bo'lasizlar. Hali hamma xudo xolasi sizlarga faqatgina a'lo baholarni berishadi. Hurmatli hakamlar, tarona tanlab olgan bo'lsangiz, biz boshlashimiz kerak. Biz tayyormiz? Biz aytamizmi qaysi ashyo? Bitta qo'shiq aytinglikmi? Abdulla aka, menda bitta taklif bor. Sorchi endi bularni hozir ikkalarini yo'nalishlari har xil bo'lishi mumkin-ku. Ikkalariga ham ikkita yo'nalish aytaylik. Bitta milliy, bitta g'arb san'atidan. Mayli. Hozir bitta yo'nalish bo'lsa, bular ham o'zlarini yo'nalishda yaxshi aytishlari mumkin. Bular ham o'zlarini yo'nalishda yaxshi aytishlari mumkin. Ikkita yo'nalishda ham aytib berishsin. Demak, Lola opa, sizni tushungan bo'lsam, Jahongir aka, kaver qilib aytsa bo'ladi. Aha. Sizlarni men to'g'ri tushungan bo'lsam, bitta g'arb san'atidan, estradasidan, san'atidan va bitta milliy yo'nalishda ikkalasi ikkitadan qo'shiq aytib bersin. Qisqa. Tushunarli. Tayyormisizlar qizlar? Tayyor bo'lsangiz, Nodalarni eshitardik. Boshlaymiz. Mohitabon, siz boshlaysiz.
Mayli biz qo'shiq aytmaymiz, siz o'zingiz yaxshi ko'rgan. Nimani yaxshi ko'rib ijro etsangiz shuni. Lekin men hozir shu yerda maza qilib eshitib berardim o'rik gullagandan. Novdalarni. O'rik gullaganda ham milliy qo'shiqlarimizdan. Party girl, don't get hurt, careful out of thing. When will I learn, I push it down, push it down. I'm the one for a good time, cause we're blown up. I pick up my trophy, I feel the love, feel the love. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Throw back till I lose count. I'm gonna swim from a chandelier, from a chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't. Rahmat, rahmat. Sevara sizdan eshitamiz. Maktabon unga qadar esa ijro etishingiz kerak bo'lgan milliy yo'nalishdagi taronani tanlab turing. Butunim qaro Hicranlar arau ister hey, hey. Köngülni balau ister İşkini şarap ettin Canım ge azab ettin Küyler ki adıranda Sağıç dura dur hatta Maşal yana dur tanda İşkini şarap Azal bitti Şirdik bir yürek bilen Yıldızdik bir dert bilen Sultandik bir mert bilen İşkini şarap ettin Canım ya azal bitti Barım Hoca, savol tuğuladı değil mi? Aha. Ozu bülanı avazge koyup kim çıkar varken bülanı ozu? Savol var değil ozu aslı de. Bana fikrim bu ikili uyan kavuruş kere. Koşlama, koşlama. Ben işte fikrim, Şahriyar. Çünkü umuman olganda hozir bu ikkita dünyanın solishtirish o'zi noto'g'ri de. Bu umuman olganda o'zini yo'nalishida kelib ham yaxshi to'g'ri. Ayrim ana falsetga chiqqan joylarda bu qizni qatida dur nimadir bo'lishi mumkin. Endi to'g'risini aytish kerak, men ham bulada ekan shunday to'miyman o'zi aslida. Xo'p. Ovozga qo'yamiz. Javob bering aka. Mening fikrim keluvligim qolish kerak. Endi o'zi
haqiqiy ijodkorlar mana shunaqa etapga kelib qoladi. Nimaga? Tanlashda de hamma gap. Tanlagan narsasi yaxshi kelmay qolsa, bo'ldi, o'sha mana shunaqa etapga kelib qoladi. Aslida hamma ijodkorlik qatnashayotganlar menimcha hammasi yaxshilik bo'lsa kerak. Ashul etishni biladigan faqat tanlagan asari agar yaxshi bo'lsa, o'sha o'tib ketadi u. Albatta, tanlovda adashganligi uchun mana shu fikrim, maslahatim yaxshi narsalarni tanlashga harakat qilinglar keyin safar. Xo'p. Hozir xohlagan narsaligini aytishdi-da, o'shaning uchun menimcha sal yaxshi. Ovoz beramiz. Sizning fikringiz bo'yicha qolishsin. Qolsin, kelaveraman. Qolishsin. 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 Ana. Demak, bir-biringizni tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Ura! Olqishlab qo'yamiz. Ey, Bari Xo'ja bu degani bor-ku. Keyin safar mana shu to'rttaling chaqirib urish kerak, chiqmay yuraveramiz degan gap emas bu. Tushunardim. Albatta harakat qilinglar. Harakat qilinglar. Za haqiqat sari. O'zi aslida bor-ku, men juda ko'p konkurslarga qatnashganman, bittasidan ham o'ta olmaganman, hamma joydan haydab yorishgan. Lekin streamlining bor-ku, ya'ni intilish. Menda kuchliroq bo'lganda, o'shaning uchun bo'lsa kerak shunaqa joylarga kelib yuribman-da hozir. O'zi O'zi aslida yutqizganda xafa bo'lish kerak emas-da. Bu faqat loyiha-ku, sizlar hech qachon ruhiyatni tushirmanglar. Xudo xohlasa Jahongir aytgandek, sizlarga yana ham bu tramplin, tushunasizmi? Keyingi safargilarda albatta o'zingizni ko'rsata olasizlar, xudo xohlasa. Mana bu sizlarga yana ham bu bir omad-da, mana xudo xohlasa. Bu sizlarga nima deydi, shans, xudo xohlasa. Mana bu safar qoldinglar, keyingisida yana ham o'tib ketishinglar. Keyingi safar chiqib ketasizlar demadingiz-da? Yo'q, finalga ham yetib borishi mumkin, balkim. Bilib bo'lmaydi-yu. Ajab emas. Albatta. Alla Pugachyovani maslahatim, Alla Pugachyovani 2008mi 9-yida adashmasam bitta intervyusi bor. O'sha intervyusida aytgandi, u o'sha birinchi Alla Pugachyova chiqqan o'sha 18-19 yoshida mana shunaqa ko'rik-tanlovda qatnashib, finalga chiqqanda yutqizib qo'ygandi, boshqasi yutgan, birinchi o'rinni olgan. Lekin bu hozir Alla Pugachyova bu yurtda ani odamni hech kim tanimaydi. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Kuzatamiz sizlarni. Demak, shu o'rinda ovozlar haqqoniymi deya ijtimoiy tarmoqlarda so'rayotgan tomoshabinlarimiz bor. Agarda mumkin bo'lsa, bizga namoyish etishni imkoni bo'lsa, qo'yib bersangiz bo'lardi ovozlarni. Qay darajada haqqoniy tarzda amalga oshirilayotganligini ko'rish, bilish uchun Yusel kompaniyasidan vakil bo'lsa nazarimda. Biz esa ayni chog'da monitorga yuzlanib, ovozlar dinamikasini ko'rishimiz mumkin, hurmatli tomoshabinlar. Behruz Yunusov 2771 ta ovoz. Baxtiyor Ne'matov 2756 ta. Sevara Jo'rayeva 1890 ta. Fayzulloh Zokirov 751 ta. Tolibjon To'xtasunov 3131 ta. Abror Do'stov 9579 ta. Sherzod Shorahmedov 2505 ta. Yodgor G'oyipova 1282 ta. Shavkat Umarov 1539 ta. Jahongir Jumanazarov 1613 ta. Ulug'bek Shomurodov 5043 ta. E'tibor Muzropova 2734 ta. Shohruxbek Ergashev 9428 ta. Zebo Yusuf Ahmetova 1746 ta. Mohitabon Mirzayeva 1890 ta. Bekmurod Mahmudov 1697 ta. Eldorbek Xo'jayev 2222 ta ovoz bilan hozircha mana shunday natijalar qayd etishgan. E'tibor bersangiz, har soniyada mana shu raqamlar, ko'rsatkichlar o'zgaradi agar siz ovoz berayotgan bo'lsangiz. Biz esa, hurmatli hakamlar, shoumizning asosiy qismiga o'tamiz. Dasturimizning bosh homiysi Uzum ekotizimi. Uzum bu tez yetkazib beruvchi onlayn do'kon, ishonchli onlayn bank, halol muddatli, shuningdek restoranlardan tez taom yetkazib berish servisi va boshqa mahsulotlar. Uzum siz uchun yoqimli surprizlar tayyorladi va 70% gacha yozgi savdoni e'lon qilishdan mamnun. Narxlar bozorga qaraganda pastroq, buni o'zingiz ham sinab ko'ring. Uzum Market ilovasida foydali xaridni amalga oshiring va yaqinlaringizni xursand qiling, chunki xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Dasturning aloqa hamkori Yusel kompaniyasi yangi doimiy tizimiga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hattoki YouTube'dan cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan foydalaning va biz birinchi ishtirokchini mamnuniyat ila
Renesans Hol sahnasiga taklif etamiz. Qani ketdi. İki Mısır aşer İki sende kitap Bir oyun tuprak Adamlar artında Nema dese de Men seni oylayman Özümden köprak La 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 canım La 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 kızgalda Men seni oylayma Özümden köprak La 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 canım Yatıpman o seze turupman Kökte kele yatı kuşla kaytışı Hayırlar yağdırı kanatlardan Hasta şair gavı da aytışı Ularni men yana ko'ramanmi ha Ayvondan odamdek kuzata olmadim Kurs to'ylar boshlandi yuragim para Bitta qizimni ham uzata olmadim Demak Taqdir ekan to'y ko'rmay olmoq la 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 jonim la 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 qizg'aldoq men seni o'ylayman o'zimdan Kola, iki Mısır aşer İki sandık kitap Bir uyum tuprak Adamlar ortumdan nima dese de Men seni oylayman Özümden köprak Lala Lala canım Lala kızgaldak Sherzod Shorahmedov marhum O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf qalamiga mansub bo'lgan nodir misralar nazarimda
Va bugün hakemlerden Lola Payan sizin isminiz ko'p bora qaytarilganligi uchun sizdan boshlamoqchimiz. Ben bildim nimaga tanlangan bu qo'shiq. Yo, meni kelishim bilmaganlar bular menimcha. Siz shunaqa deb o'ylaysiz. Yana bir bor assalomu alaykum barcha yurtdoshlarimizga. Balkim hozir almashtirgandir repertuari. Sizlarni. Bunaqasi ham. Yo, buni tez almashtirish qiyin. Xullas men qo'llab-quvvatlayman. Foydasi yo'q. Nima deyish mumkin? O'zlarining ovozlariga juda ham yaxshi tushgan narsa. Faqat bitta savol meni qiziqtiryapti. Bu Jahongir Otajonov repertuaridan Lola Qizg'aldoq. Siz ularga taqlid qilasizmi? Yaxshi ko'rasizmi? Yo o'zingiz shunaqamisiz? Eng ko'p savol beradigan ovozi mana shu savol. Dolzarb savol bo'lishi kerak. Chunki juda ham o'xshatib to'g'ri bu kopirovka ham mahorat. Tepa derazimga qarasa Janob Rasulga ham o'xshaydi. Shogirdlar. Qarindosh emasmisiz? Shogirdlar ekanlar. Janob Rasulmi? Yo'q. Jahongir Otajonov. Janob Rasulga ham o'xshatishadi. Tembr krasivoy. Ijro chiroyli. Texnikagacha ham olgan. Aslida parodistlik ham kopiya qilish ham bu katta mahorat. Hamma ham qila olmaydi bu narsani. Mana shu mahoratingizga men 5 qo'yaman. 5 ball bo'lsa. Rahmat. Rahmat. Ustoz Abdulla aka fikrcha. Men nima deyman? Ijodni ta'olish bu ham mardlik. Ijod zo'r Sherzodda men artist loyihasini o'zi uyda ko'rib turaman ko'pincha shu har doim. Men to'g'risini aytaman. Sherzod san'atini hurmat qilaman. O'ziga yarasha san'ati bor. Alloh omatini bersin. Ilohim bundan-da yaxshi asarlar yozgin, Xudo xolasa. Ustozingdan o'tib ketgin, Xudo xolasa. Jahongirdan o'tib ket. Sherzod Shorahmedov kerak bizga. Ha, haqiqatan Sherzod Shorahmedov bo'lib Xudo xohlasa, haqiqatan el nazaridan qolma. Men ijod zo'r 10 baho qo'yaman. To'g'risi. Baholarni aytish shart emas. Barcha tanlovlardan o'ta olmagan ijodkor, xalqimizning suyukli ijodkori Jahongir Fozilxonov qanaqa baho beradilar? Menga to'g'risini aytingmi? Aha. Ijro haqida. Ijro menga yoqmadi. Aha. Yoqmadi deganda qanaqa? Menga o'xshab falsh etmadi. O'sha tovada yoqmadi. Endi nima deydi? Ijodga gap omad tilayman sizga. Men o'zi kuzatib turaman, Instagramlarda ham bir ana trendlar chiqib qoladi, ko'rdim men. Endi ustozingizdan boshqa ashulalarni ham cover qilib, aynan o'shunaqa yo'nalishda etib ko'rganmiz o'zi. O'shunaqa yo'lda ham bitta qilib ko'rsangiz, menimcha-chi, yaxshi bir trendga chiqadigan narsalar bo'ladi. Always chiroyli-da. Men sizga faqatgina omad tilayman. Rahmat. Rahmat. Shahriyor. Endi rep bo'lmadi-yu o'tdi. U nima deydi hozir? Yo, men repdan ko'proq jart, men haqiqiy artistman, sizlarni yoningizda o'tirman, bu katta kombax. O'shaning uchun repdan ham ko'proq bu. Men bitta qo'shimcha qilib olayin, maylimi? Nimaga bu boyiga to'rttaligiga tushib qoldi? O'sha ovoz men qayerda? O'sha tanlovda adashgan. O'shanga Jahongir ham mendan so'radi, aka, nega bu oldingi safar bizda neudachni degani, men bu yerda diskomfort yuzaga kelgani uchun men o'zim ishlolmay qolganman sahnada. Slabiy chiqish bo'lgan, ya'ni o'shaning uchun. Yo, o'sha slabiy chiqish bo'lsa hamchi, yaxshi agar asar yaxshi nomer tanlansa bor-ku. U udachni ketaveradi-da mana. Men o'ylaymanki, sizga o'zingizga ma'qul bo'lmagan narsani ijro etgansiz, o'shaning uchun u sizga yaxshi qovushmagan. Mendan ko'ra mana yaxshi tushunadiganlar o'tirishdi-ku endi. Aytmoqchi bo'lganman, lekin oldingiz. Shahriyor, gapingiz. Fikr davom ettiramiz. Sherzodga to'xtaladigan bo'lsak, rostini aytaman, men Amerikada bo'lgan paytim ham o'sha artist loyihasini juda ham ko'p kuzatib borardim, chunki haqiqatan ham qiziqarli loyiha. Fursatdan foydalanib yana rahmat demoqchiman taklif qilganingizlar uchun. Boringlarga shukr. Sherzodga mana shu savol juda ham ko'p bo'lgan, shu Jahongir akaga o'xshashlik jihatlari, ha, jihatlari qiyin bu narsadan uzoq borish. Lekin shu narsani hozir ko'rdim, tahlid haqiqatan ham yo'qolayapti. Umuman olganda a'lo darajada. Siz to'g'ri yo'lda, o'shaning uchun
haqiqatan ham o'z o'rningizni topishga harakat qilsangiz, kattakon nima deydi? Artist bo'lish. Artistga, ha, albatta. Artist bo'la olasiz. Albatta. Rahmat. Sherzod Shorahmedovni qo'llab-quvvatlash uchun 071 raqamini 5500 ga yuboring. Olqishlab qo'yamiz. Yana bir bor eslatib o'tamiz. 4 tallik, ya'ni ovoz berish jarayonlariga tushib qolish holatlari bundan keyin bo'lmaydi. Va so'nggi 4 tallikni eslatib o'tamiz. Eldor Xo'jayev 059 raqami. Shavkat Umarov 047, Tolibjon To'xtasunov 096, Bekmurod Mahmudov 093 raqamlari ostida. Ularni qo'llab-quvvatlash uchun ovoz bering deymiz. Va galdagi ishtirokchini sahnamiz markaziga chorlaymiz. Qani ketdik. Aka, telefoningizni o'rib, bitta ko'ring, aytdimi? Albatta, oxirgi model. Yo'g'e, qayerdan sotib oldingiz? Bunaqasini ko'rmagan ekanman oldin. Albatta ko'rmagansiz. Axir u faqat Uzun marketda bor. O, qimmat bo'lsa kerak-a? Yo'q, jamchalik emas. Men uni halol muddatli to'lovga 275.880 so'mga sotib oldim. Voy, qana qilib? Mana qarang, Uzun market ilovasiga kiramiz. Uni ustiga bosamiz. I oyiga muddatli to'lov ustiga bosamiz. Anketani to'ldiramiz. The way bows go and no stopping wrong way. Wherever we come, the world keeps revolving way. They say the next big thing is here, that the revolution's near. But to me this seems likely, they're all just a lot of bad history. About to shout, a new style's going away. But I don't know if it's coming or going. That is fashion, that is fad. Some is good, some is bad. And the joke it let out tight. Also, just a lot of it is already fitting. Some people don't dance if they don't know who's singing. Why ask your hair and your hips that are singing? Life for us to enjoy, for my man, girl and boy. I feel little joy. I see just a lot of it has to be. Oh,
Koyuli. Beş kıl bakırıvan koşuğu tüketişi mümkün eken. Mohtabon Mirzayeva. Ben ettim öyle doğru kıldık ap kalıp hemen. Zahangir eke? Ama zorların törtte lige taşı varıp sülü. Sirkevoy'da okuyken misin değil mi? Yok. Konservatuvarı. Fikirlerinizi bilmem okuştunuz. Zahangir pozulucu olmuş. Ustaz, ustaz. Ya, ustaz. Ya, ustaz. Lekin artist layıkasıge maz. Hakiki artist bulup korsat bir dizleyken. Ben şunu gördüm sizde lekin. Maladeyiz Mahitabhanu. Hakikatten hem ovoz bor ekan. İcat yakşı. Kimi koşuğu bu? Jamala. Maladeyiz. Bu koşuğunu yetişem asanmaz lekin. Ovoz git bor vattı. O'zingizni qiynab qo'ymang. Milliy qo'shiqlardan ham aytib turasizmi o'zimizni o'zbekona qo'shiqlardan? Aytib beraymi? Ya aytib bering, chiqqan eshitdinglar chiroyli. Keyin shunga qarab bal qo'yaman. İki qatam. Beqasam tonlar kiyib buncha meni kuydurasiz. Har zamonda bir kelib voy be ajal o'ldurasiz. Beqasam hoy beqasam tonlaringiz bel bog'man. Sizga ko'nglimni berib man xop adashdim chog'man. Beqasam hoy beqasam tonlaringiz bel bog'man. Na esa chiqdi. Yaxshi. Ballarni aytmaymiz hurmatli hakamlar va bugun sizlarga qiyin bo'lishi aniq eslatib o'taman. Yana bir bor qaytaraman. Bugun sizlarga qiyin bo'lishi aniq chunki qolgan 10 nafar ishtirokchimizni barchasi haqiqatan da artist nomiga munosib. Ularda albatta nisbiylik tushunchasini qo'llagan holda bugun kim bilandir xayrlashimiz kerak. Jahongir aka gapiring endi. Men artist loyihasida kuzatyapman. To'g'risini aytsam, Abdulla aka, nima bilasizlar, oxirgi paytda o'zi aslida oxirgi 2-3 yil oldingi narsalarni aytaman. Umuman estrada yoki bir san'at degan tushunchada faqat 6-8 to'ybob ashulalar bo'lib qolgan edi. Men hozir artist loyihasini kuzatyapman, har xil yo'nalishlarni rivojlantirishga harakat qilishyapti. Men shunga rahmat demoqchiman. Mana bittasi bo'ladi, mana hozir ko'rdik. Misol uchun umuman kerak-da, opera yo'nalishi, rep yo'nalishi, hamma yo'nalishlar. Hozir bizda to'g'risini ochig'ini aytishimiz kerak. To'yda pul topadigan, pul keladigan joy to'y bo'lgani uchun hamma o'sha shesvosim yo'nalishga o'tib, hamma nimada radiolarda ham yo'nalish bir xil bo'lib qolgan, ashula har xil aytilgan bo'ldi, to'g'rimi ustoz? Lekin mana bunaqa yo'nalishlar ko'proq e'tibor berilayotgani uchun artist loyihasiga umuman rahmat demoqchiman. Sizga ham rahmat. Rahmat. Lola opa. Men nima deyman, men juda ham menga yoqdi chiqishlari. Meni bu yerda 2-3 xil manerada ijro etilyapti, tushunganlar tushunishadi. Ham falset, operni yo'nalish, ham boshqa manerada. Men biroz sizga xursand bo'lamanki, bizni o'zbek san'atkorlarimiz g'arb san'atini ham aytisha oladi. İron san'ati bo'ladimi, Ozarbayjon, Sharq, to'p-to'p. Maqom, o'zimizni maqomlarimiz hamma yo'nalishda ijro etisha oladi. Lekin ular mana shu kimni repertuardan ijro etdingiz? Jamala. Jamalani hozir maqom aytib beringchi, aytib bera olmaydi. O'zbek qizi Mohitabon shunaqa yo'nalishda zo'r aytib berdilar. Men faqat omad tilayman. Salomat bo'ling. Rahmat. Shahriyor. Mohitabon singlimizga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Avvalambor, haqiqatan ham tayyor artist mahsul. Diapazonlari ham juda ham katta ekan. Blues, jazzni yaxshi ko'rsangiz kerak, a? Shu jazz blues. Mana ovozimga o'xshab takoy katta deyo. Bu ovozlari ketdi, bu ovozlari ketdi. Ovozlaringizdan o'zim o'rgilik Jahongirjon. Mana ovozimga o'xshagan barqitni ovoz ekan, deymi? Takoy. Nima edi? Fartovi. Fartovi. Xullas, men juda ham mamnunman. Faqatgina mana shu so'zlarga ahamiyat beringlar, talaffuzga ahamiyat beringlar. Sahna ko'rinishi juda ham a'lo darajada. Rahmat. Shu. Rahmat. O'zi Lola opa, Jahongir aka. Hozir tomoshabinlarimiz orasida, o'sha televizor orqali kuzatib turgan tomoshabinlarimiz orasida savol tug'iladi. Ko'p bunaqa savollar bo'layapti. Jonli aytyaptimi deya. Kelinglar, sozandalar siz. O'sha
avj nuqtasini bir takrorlab bering. Молодец. Эй, Марк Хоча, бөтті бітті, ман фанаграмм етті, ма қоға қамбай жуы етті. Рахмат, рахмат, Зехон Кереке. Демак, Мохита Вонны қолдап қуатлаш үшін 012 рақамына 5500 қысқа SMS рақамларға ебаршыңгез мүмкін. Албатта, ауаз беріш есі, фақат UCL компаниясы абоненттлары үшін. Біз давам етамыз. Набаттаги іштірокча, қаны мархамат. Yürüşlerin yakadı Güldük açılıp yaşna Külüşlerin yakadı Yüzün kuyaş mı ay mı Baksam kamışar kuzlar Cilalanıp tavustik Turşilerin yakadı Erken menge nazlanıp Yürüşlerin yakadı Güldük açılıp yeşnep Yürüşlerin yakadı Erken menge nazlanıp Yürüşlerin yakadı Güldük açılıp yaşnap Yürüşleri yakadı Qomatinga paribash Tasadduq desam jonim Erkalanib bag'rimni Tilishlaring yoqadi Qaynab toshib yuragim Bir bo'lsa xumor etsam Yomonsiz deb Çekkemge hey Uruşların yakadı Erken menge nazlanıp Yürüşlerin yakadı Güldük açılıp yaşınan Külüşlerin yakadı hey! Erken menge nazlanıp Yürüşlerin yakadı Güldük açılıp yaşınan Yürüşleriz yakadı Erken menge nazlanıp Yürüşlerin yakadı Güldük açılıp yaşınan Külüşlerin yakadı
Behruz Yunusov. Hoş. Lola Ahmedova. Darrov menga qaramang, endi gul berganga endi. Shu gulda nimadir bor. Ustozimizdan birinchi eshitaylik. Kim boshlaydi, xo'p? Ustoz. Xo'p. Behruz. Artist loyihasiga juda ham loyiqsiz. Sahnada ishlashlaringiz, ana mana sahnalashtirilgani juda menga yoqdi. Orada sal ketib qoldi, bildingiz-a o'zingiz. Men o'sha joyni aytaman. Endi haqiqatan ham oz vaqt berilyapti bularga, ana bitta qo'shiqni. Bu qo'shiq o'zi birinchi Shuhrat Davlatov aytganda, ulardan keyin boshqa xonandalar ham ijro etishdi. Siz boshqa cover qilibsiz. Lekin yaxshi, yomon emas. Yana ham omad tilayman. Yana ham ijod qilavering, yana ham ijod qilavering. Mani fikrim yaxshi lekin. Yaxshi. Jahongir aka, yoqdimi sizga? Yaxshi, menga yoqdi. Xursandman mana shunaqa yoshlar qatnashayotganidan, ayniqsa men umuman dinamikasiga qoyil qoldim bu bolani. Ovoz bir xil turibdi. Zo'r endi birinchi nomerli sahna ko'rinishi bo'ldi. Bungacha faqat ashula etishdi. Shuning uchun men xursandman. Rahmat sizga. Rahmat. Shahriyor. Behruz, rostni aytaman, menga nomer ko'proq yoqdi ijrodan. Deb aytish mumkin, lekin bu noto'g'ri bo'ladi. Haqiqatan ham ijroyam nomerni tayyorlaganingiz ham bir-birini mana shu nima deydi simbioz qilib chiroyli bir mahsulga aylandi. Mana shu izlanishda bo'lavering, charchamang, yaxshi chiqyapti. Omad. Rahmat. Eng yosh ishtirokchimiz Behruz Yunusov. Lola opa, endi sizdan eshitamiz. Behruzjon, sizga avvalambor gul uchun rahmat. Va bugungi chiroyli postanovka uchun, repertuar uchun juda ham o'zingizga yarashgan narsa tayyorlagansiz va did bilan hammasi joy-joyida. Faqatgina endi o'sha hayajon bor albatta, yoshligingiz bor. Balki biz ham sizni yoshingizda shunaqa ayta olganmiz yo ayta olmaganmiz. Shuni hisobga olgan holda har tomonlama menga bu nomer yoqdi. Ozgina professionalizm yetishmayapti, lekin u yillar davomida keladi hali. Rahmat tilayman sizga. Rahmat. Bilasizmi, faqatgina deb ozgina pauza ushlaganingizda to'y qilib yuborish qopti xolos demoqchi bo'lyapsizmi deb o'ylayman. Albatta, to'y hali oldinda. 019 raqamini 5500 ga yuborib, Behruz Yunusovni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin va biz davom etamiz. Qarshi oling bizda navbatdagi ishtirokchi. Qani marhamat. Stare un po' da solo per pensare tu lo sai. Te l'ho sentito nel silenzio una voce dentro me. E tornano vive tante cose che credevo morte ormai. Te che ho tanto amato dal mare del silenzio ritorna come a un'onda che sai molto di più. Ci sono cose io silenzio che non mi aspettavo mai. Vorrei una voce ed improvvisamente ti accorgi che il silenzio al volto delle cose che hai perduto. Ed io ti sento morire, ti sento meglio cuore.
Volevo stare un po' da solo per pensare, tu lo sai. Ma ci son cose io silenzio che non mi aspettavo mai. Vorrei una voce. Ed improvvisamente ti accorgi che il silenzio ha il volto delle cose che hai. Kimdan boshlaymiz? Hakamlar. Lola opa, marhamat. Mendan boshlasangiz bo'ladi. Bizni nimaga chaqirdinglar o'zi? Qiynashganmi? Hammasi bir-biridan yaxshi ovozlar. Shohrux Ergashev. Bu yigitimizga va alaykum assalom. Katta rahmat. Juda ham chiroyli ijro. Juda ham chiroyli tembr, ovoz, texnika. Bir so'z bilan aytganda jahon gashda jahonga chiqadigan ovozlari bor. O'shanda meni ustimga chiqadigan bola deyapsiz, to'g'rimi? Ha. Yelkamga chiqib olsangiz o'shanda to'g'ri keladi. Miravoy, miravoy golis. Bravo. Abdulla aka. Bir o'zbek o'g'loni bo'lsa shunchalik bo'lar. Shunchalik. Ana, to'pa to'g'ri. Ustoz. Loyim o'zbek san'atini Lola singlim aytganlardek, xudo xohlasa butun jahon miqyosida, butun dunyoda xudo xohlasa o'zbek o'g'loni bu deb bizni bayroqlarimizni butun dunyoni shu festivallarda ko'tarib yurishi Alloh nasib etsin ukam. Rahmat. Men ortiqcha gapirmoqchi emasman. Bravo. Rahmat. Maladis. Jahon kerak. Omadingni bersin. Men endi ko'p nimalarda baribir internetlarda kuzatasiz, bu bola o'zi internetlarda gitara chala ashulayotib yurgan bola, o'zi menimcha muxlislari ham ko'p bo'lsa kerak. Endi aytmoqchimanki, o'sha yo'nalishdan mana shu yo'nalishingiz yaxshiroq ekan. Men aytmoqchimanki, mana shu yo'nalishda ham ozgina ishlab ko'ring, bu baribir ani fundamenti baquvvatroq yo'nalishlardan. Shu yo'nalishdan bitta ikkita narsalar qilib ko'ring, avtorskiy narsalar demoqchimanda. Yaxshi, ovozingiz zo'r tushar ekan shunaqa yo'nalishga bitta ijod qilib ko'ring, maslahatim shu. Atak qolgani hammasi zo'r. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Mana shu yaxshi san'atkorlarni, mana yaxshi talanti bor, Xudo yuqtirgan san'atchilarni mana shu artist loyihasi yana ham olib chiqib berishyaptida. Chunki bo'lmasam shu bitta gitarada bo'lib qolyaptida, mana maladiz ijod qilyapsizda, intilyapsizlar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Maladiz. Rahmat. Umuman mana shu yo'nalishda ijro etish, qo'shiq tanlash taklifini kim berdi sizga? Shu sahna ortida Muzoqda ekan, Samandar aka bilan kelishgan holatda. Ko'rsatuv ijodkorlari. Ha. Tushunarli. Kattakon rahmat. Shahriyor. Bugundan boshlab men Shohruxbek Ergashevni Shohruxbek erkak deyman endi. Erkak. Shuning uchun o'zi bas bariton, ha? Bilmayman, lekin ovozim belgi tenor deyishadi. Yo'q, tushundim. Da aytyapsiz-ku, men o'yladim, men bitta o'zim shunaqa. Endi mana nonimni yarimta qiladigan bola bor, lekin yaxshi, yaxshi, yaxshi. Men juda ham xursandman, haqiqatdan ham juda ham mos tushgan asar. Ustozimlar akamning gapiga, opamning gapiga albatta qo'shilaman. Haqiqatdan mana shu yo'nalishni yana rivojlantirib o'zingizga mos qilib olsangiz,
Alo nur ustiga alo nur yana bo'lardi. O'zi qo'shimcha qilmoqchiman, bu bellashuvni o'zi nimaga o'ylab topilgan, o'zi aslida olib qaragandada odam o'zini yo'lini topib olish ko'proq qirrasida har xil qirrada ishlab ko'radi-da. O'zini yo'lini topib olishga bir foyda beradigan ko'rsatuvda bu. O'shaning uchun bu bolani ham internetda qilib yurgan narsalar yaxshi, odamlar eshitayapti, mazza qilyapti. Misol uchun 15 yil, 20 yil oldingi kimdir ashulasi odamlarni esdan chiqib ketgan ashulani eslatib qo'yapti bu bolalar hozir. Yana ham boshqatdan hit qilishyapti. Men aytmoqchimanki, shu yo'l o'zini ham yo'nalishini topishga sabab bo'ladigan ko'rsatuv bo'libdi. Men o'shaning uchun aytdim, mana shu yo'nalishda bitta ishlab ko'ring deb. Lola opa, Shohruxga nazarimda yordam kerak, chunki har gal shu savol beriladi. Ovozingiz qanaqa desa, tenor deydi. Yo, bu bolada hamma joyi bor bu bolada. Tepasi ham, pasi ham, o'rtasi ham. Lirikiski tenor ham bor. Вроде бы ма eshitib ko'rdim. O'zi ham qiynalib ketyapti ovozini topa olmasdan. Jenisbek Piyazov nima dedilar? Bu operaga ham ustozingiz. Patxat qotdi, operaga ham yaxshi ovoz lekin. Bariton, tender, o'rta hammasi bor. Malades. Demak, barchasi jamlangan va 032 raqamini 5500 ga yuborish orqali Shohruxbek Ergashevni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Shohrux, rahmat. Biz esa galdagi ishtirokchini taklif etamiz. Marhamat. Kaşkara közü
qaradı sanam yine Qosh qara közü qara qalam yine Yandıradı küydiradı sanam yine Qosh qara közü qara qalam yine Yandıradı küydiradı sanam Közü kavra kalem yine Sevara Jorayeva Demek hakemlerimiz fikir bildirişte devam etmez. Abdullah Kurbanov cenabları merhamet. Sevara Khan, opa maşlıları bu zaman aşlıları. Avvalam it bir yan mısınız? Şimdi şunge etmeli, aldın etmeli. Birinci mette it Az güne sal, bunge teyar gerliğine sal, suslaştırıp siz kapabamıyız zamanla. Lekin Vay et verdiniz bize bir de karar geliyordu ki kanaka. Ha, bize başta endi ettirdik ki milli yönelişte yetedile. Bir bize kızık mı, kızık iş var. Eğer icazat berseli, ben şu bronta garp asarıdan bronta, estradni bronta sayıda olidilem. Yo fakat uşa bitti milliliğde. Fakat milli yönelişte kotup koyamadı diye fikri bildirmek istedim. Haa, bana şuna kadar. Var mı o bu narsa? O sizin muhalleflik koşuğunuz var mı muhallef? O siz yaratken koşuklarınız da. Yok, estrada yönelişteydi bir ama. Kani içtik. Mali. Tun menge birer asap Sen koyaşım batmayın Bu azobda uxlasam yolvaray uyg'otmagin Hamma meni sotganda sen ham meni sotmagin Tun menga berar asob sen quyoshim botmagin Şey boyigi gapdi. Ani ovoz tushadigan narsa tanlashda bo'ladi-ku narsalar. To'pa to'g'ri. Biz nimaga hozir shu narsani so'radik, ustozim aytibdi. Bu qo'shiqni men nimaga shunchalik meni ichimga kirib borgan bu qo'shiq, chunki men kichkinaligimdan bu qo'shiqni oyim mana shu kunida bir 105 marta qo'yardilar. Bu qo'shiq o'z ichimga singib ketgandi. Hatto azgina sizga mana shu To'g'ri kelmadi. Boshidanoq siz mana shu tepa notalar bilan kirib kelganingiz va yana u yerda kulminatsiya joylari bo'ladi, razvitiyasi bor. Juda ham qiyinroq bo'ldi. Yana ham teparoqqa chiqish kerak. O'sha joyda azgina srivla bo'lib qoldi. Azgina boshqacharoq yondoshlashish kerakmidi deb o'ylayman bu qo'shiqga. Rahmat. Lola opa. Yo, mana fikrim umuman bu qo'shiqni tanlashlari kerak emas deb o'ylayman. Chunki agar hozir bulardan yovvoyi tanovar yoki bir milliy narsa aytganingiz zo'r aytib beradi. Chunki ovozlarida qanaqadir yovvoyi milliy melizmatikalar bor-da. Da. Yo'nalishlari shunaqa, maqom yo'nalishi. Endi bu qo'shiq necha yillardan beri hit bo'lib kelyapti. Har bitta joyini biz yodlab olganmiz-da, nafasigacha, tepasigacha hammasini. O'sha bizni kutgan nolalar bo'lmagani uchun biz shuna qarorga keldik. Bu qo'shiq sizga tushmadi-da. Lekin siz maqomni zo'r aytishingiz mumkin edi. Shu boya boshda aytganimizdek, repertuarni to'g'ri tanlash kerak. Shahroyer aytgandek, sizga sal bu qo'shiq menimcha to'g'ri kelmadi. Tushunarli. Jahongir aka. Lekin ovoz kuchli, ovoz kuchli, chiroyli. Hech qanaqa shubha yo'q san'atingizga. Hech qanaqa. Faqat o'sha tanlangan qo'shiq asar. Bu o'zi ashuralarning o'zligi tanlashadimi yo majburiy nimadir tanlov bo'lib beriladimi? Deyarli o'zlari tanlashadi. 90-100% desak ham bo'ladi. Shu yerda to'g'rilab o'tib ketaylik. Bitta
uzların yönelişi doğru gelip geldi. Ya, mana o'shani aytmoqchimanda, bitta yoki nima ijro etadigan. Nodalarni bilasizmi, biz bolaligimizdan eshitib qotdi bo'lganmiz. O'ri gullaganda. Bitta aytib bering. Lekin bahoni baribir tanlovga tayyorlagan qo'shiqqa beramiz, hurmatli hakamlar. Bisa buhunchalar Tongda aytib Hayat otini Yor, yor, yor Yori mana Vasha bauda Kurur ilk sahar Olib ketdi gulning totini yor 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 mana har bahorda shu bo'lar takror har bahor ham Shunday o'tadi qancha tirish sak ham u biyor yillar mani aldab ketdi ya Mana shunaqa yo'nalishda tanlaganingizda siz to'g'ri tanlov qilgan bo'lardingiz. Ustozlarimiz shu Muhabbatopa Shamayeva va Berta Davidovalarni sizda o'sha yovoyi nolalari bor. Bu har kimda ham yo'q bu nolalar. Repertuarda adashmang, sizga omad tilayman sinim. Sevara Jo'rayevani qo'llab-quvvatlash uchun 081 raqamini 5500 ga yuborishning o'zi kifoya va sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Artist loyihasi davom etadi. Qani marhamat, galdagi ishtirokchi. Yeah.
Saçı cemalek Kora zülfi hayril gel Onun güldü hayalı Şemlemlerge çeyil gel Saçı cemalek Kora zülfi hayrilgen Onun güldü hayalı Şemlemlerge çeyilgen Nan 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 Abror Dostov. Hurmatli hakemler, aziz tomoshabinlar, juda ham qo'shiq yoqib ketgan bo'lsa, o'rningizdan turib qarshi chiqsanglar bo'ladi. Adiyat. Butun mahalla ko'chib kelganmi deyman? Shunaqa shunaqa. Shahriyor. Labay. Ana oxirda bom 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 deb pasti repam etdi bu bola. Pasti, faqat bom bom chiki chiki bom chiki papa dormadi. Jozef qani, Jozef. Bu bolani biz 30-iyunda katta tadbirga, davlat tadbiriga qidir men rejissor edim, top bera olmadi O'zbek konsertdan bu bola. Internetda torchalib ashulalar aytdingiz, bu hovli nima joylarda? O'shanki qatorda. Bu bola. Yo, shu bolani qidirdik, ashotda ekan u. Siz Jahongir aka, siz qidirayotgan ayni iste'dodlar hammasi artist loyihasida ishonavering. Hammasi shotda. Yo, ishonavering. Aslidan Do'stovga qanaqadir qarindosh joyingiz bormi? Do'stov familiyasi? Amakim bo'ladi. Sunnatulla Do'stov men bilan deyarli har kuni birga-yu, o'ziga aytsam bo'lar ekan, men buni qidirib topa olmadik bu bolani. Hali unaqa O'zbek konsertdan ro'yxatdan o'tmagansiz menimcha. Yo, yo. O'shaning uchun topib berish olmagan-da. Va tadbirga qidirdik bu bolani rasa topa olmadik. Demak. O'sha internetdagi ikki qator aytib bering, aytgan shularingizni.
Kimanın bitti solo. Az gine fakat. Ya ote şileyap ayo çoç mamlaka taralgen kate kuyluyla dedi. Şimdi o şey bulamıyorum. Kani ki hatır ettiğim ben o şey bulamıyorum. Okşattım. Bana orkadaki resimle gidek ama. Ya. Min sine can bir la aşi men vali. Silgara kaydasın man. Sen şahanşahı zamansan İzmir'a Hafızı biçarelik benden demen Hafızı biçarelik benden demen Rahmet. Bilin keyingi bitta katta tadbirda sizni familiyangiz turadi. Xudo xolasa men Jozef orqali chaqirib topib olaman. Rahmat. Rahmat. Nazarimda boshqa fikrlar yo'q, ha? Yo'q, yaxshi fikrlar bor, men. Bormi? Yaxshi, Abror. Mana shu to'g'ri tushirma, xo'pmi? Men to'g'ri. Nega desang, biz o'zbek san'atini biz yoshligimizda shu Torla çalıp, ben uzun doğrusu çalış bilmesem ben Torla avazı insanın kalbini Kayıp veredi. Ne hani? Yo. Farto bu ya? Yo, Torla çünüyle kayıp diken söz, şimdi hani hunu iştirilmesin. Kayıf Rusçadan Uzbekçe'ye periyotsiyken de rahat değil. Rahat. Sen üstadada aileleden sen Uzbek sanatıya kuda haklısa yaşlarımız maşnaka uzumuzu Uzbek ana icatı boşaştırmayın. Rahmet. İlacı var içe anu Horasan çetelli kitse çıkıt bulamıyor. Şu Uzbek sanatının ilacı var içe kolla kuvvetli uğraylık. Uzbekimizde sanatdaki sanat babır yok de. Şan için Uzbekimizde, Uzbekimizde. Mehr berur bahoizni xudo xolisa xalq beradi. Mana xalq qanaqa qabul qilyapti. Endi aytmoqchi. Rahmat. Xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Lola opa. Endi men birinchi bo'lib turib qo'llab-quvvatlayman. Gapirishmam shart emas menimcha, lekin gapiraman. Abrorjon, bir yaxshi san'atkor bo'lish uchun kerakli bo'lgan hamma nima deydi, qobiliyatlar bor ichida, bor. Ham qo'llarda soz, repertuar tanlashda adashmagan, image. Men bilmadim, mazza qildim, o'sha 80-yillarga qaytib qoldim. Va sizga faqat omad tilayman. Salomat bo'ling. Shahriyor. Men yagona bir narsani demoqchiman, haqiqatdan ham til ojiz nimadir deyishga xalq haqiqatdan ham gapirsin. Mana. Rahmat. Shunchalik anaqa keraksiz. Bizaga qarang, sizni mana shu yerdan qo'yib yuborgimiz kelmayapti. O'sha birinchi qo'shiqni ijro etayotgan joyingizda azgina solosidan bitta tortdi qilib bering, agar iloji bo'lsa. Именно solosini. Qo'shimcha qilaymi? Ustozi gaplarini oling. Bu Abdulla kami bizga gaplarini eshitib, ko'p joylarda so'kish ham eshitganmiz, gap ham eshitganmiz, lekin o'sha gapni qilganmiz, yutuqqa erishganmiz faqat. Gap bo'lmaganmiz. Bu ustoz shunaqaki hammaga yaxshilik ro'va ko'rarlar-da. Aytganlarini qilsangiz kam bo'lmaysiz.
Rahmat. Sunnatulla Do'stov amakingizning o'g'li bo'ladi. Unda kompozitorlik qobiliyati bor. Ashula yozadi, bilasizmi? Sizda ham shunaqa bormi? Ha, bor. Bitta taklifim bor. Bitta qo'shiq yozib bering unda. Yo'q, men bitta taklifim bor. O'zingizni ovozingizga mos qilib, meni ovozimga mos qilib bitta duet qilamiz. Xarajati klip rasxod menda. Rahmat ustoz. Ashulaning studiyalari yo, klip rasxodlari menda. Bu ham bir omad. Jahongir ham hamma bilan duet etdimi-ydi? Tushungandirsan-a o'zing. Sizga yordam. Rahmat ustoz. I menga ham yordam. Siz bilan duet ishlash men uchun xursandchilik. Rahmat ustoz. Rahmat. Mana. Keyin juda ajoyib taklif. Keyin men ham ochiratga turib olishim kerak bo'ldi-da, to'g'rimi hozir shunda? Bu odamda mehr uyg'ondi-da, mana ko'rdingizmi, mana akalaringiz, ustozlaringiz mana sekin-sekin sizni mana qo'llab quvvatlashyapti. Xudo xohlasa yuqori cho'qqilarni zarb etasiz. Faqat rahmat ustoz. Xudo xohlasa ustozlardan duo olavering. Bu ham nima yaxshilik. Jozef o'zi boshida ko'rsatuvga chaqirgan edi birinchisiga. Ana meni men endi uzr so'rayman. Ko'p kela olmay qoldim. Ko'pincha va'da qildim. Shunaqa bo'lib qoldi. Sharoit rejissyorlik ishimda ham bo'ldim. Kela olmadim, kela olmadim. Oxiri shu kun nasib qilgan ekan, men duetli bo'lib qoldingiz. Rahmat ustoz. Rahmat. Tashakkur. Demak 038 raqamini 5500 ga yuborib, Avror Do'stovni qo'llab-quvvatlang. Biz davom etamiz. Marhamat. Серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог хранит тебя. Мама, на, чему деда? Ты родная, нежная моя. Мама, на, чему деда? Ты неповторимая. Значит, сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пустает, и усталости не знает век душа твоя. Так люблю твои, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги, ах, Бог хранит тебя. Мама,
родная, нежная моя. А нашим жүрегім қолдарынан сүйейін. Сен менің дүниедегі ең үлкен бақытымсың. Мен сені жақсы көрем. Мама, нана, чему деда, ты не повтори, моя. Zebo Yusuf Ahmetova, Qo'shna Qozog'iston Respublikasidan ishtirok etayotgan yagona bizning vakilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ona haqida qo'shiq etilsa ham ofarin juda ham chiroyli ijro etdilar. Yaxshi, lekin qanaq bo'lib tashisan ma'rif bularni? To'g'risi, ma'rif xo'ja qanaq bo'lib tashisan? Men yuqorida bejizga aytmadim. To'g'ri, hammani yaxshi, yaxshi, zo'r, zo'r deyapsizlar, lekin bugun sizlarga qiyin bo'ladi deb aytdim. Endi nisbiylik tushunchasini qo'llash kerak. Bugun 10 ta ishtirokchi, 10 tadan bittasi mana shu sahnani bugun tark etish kerak. Sizlar sababli. Nima bizga sababli? Nima bizga sababli? Bizdan aybdor bo'l. Ya men fikrimni aytaman, ashulani zo'r aytdilar. O'zi ko'proq zarubejniy yo'nalishda ichlisa, menimcha ijro etasa. Ha, zarubejniy. O'sha ohangga kelib turibdi. Ozarbayjonchalik aytmaganmisiz? Yo'q, aytib ko'rmadim. Sizga men ko'proq o'sha azeri stil deydi, o'shunaqa ozarbayjoncha yo'nalishli narsalar ko'proq tushadi. Men o'shunaqa ijod qilib yursangiz kerak deb o'yladim-da. Shunga yaqin ovozingiz yaxshi. Nasiba Abdullayevani yo'nalishlari menimcha yaxshi keladi sizga. Rahmat. Yulduz Turdiyevani ijodlari ham yaxshi. Ularni ham mukammal tanlab. Yana ijod qilavering, Xudo xolasa Zebo, omadingizni bersin singlim. To'g'rimi, Zebo? Qayerdansiz? Zebo. Qozog'iston qayerdan? Qozog'istondan, Sarag'ashdan keldim. Sarag'ashdanmi? Sarag'ashdan. Rodim Sarag'ashdan. Omadingiz bersin. Rahmat. Lola opa. Endi singlimizni juda ham chiroyli yuraklari bor ekan. Juda ham mana to'g'ri sanaqa murashki po telu deydi-yu. Shirin ovozlari, juda ham chiroyli tembrlari bor. Boya duduk boshlanganda men ham Jahongir fikriga qo'shilgan holda Sari kelin degan qo'shiq bor. O'sha qo'shiq boshlanadi deb o'yladim men ham. Shu qo'shiqda aytsalar kerak ozarbayjoncha yo'nalishda aytsalar kerak deb. Bordi, o'shunaqa bordi. Shu sekin boshlanadigan qo'shiqda u. Shunaqa keyin mamani aytib boshladingiz, boshqa chiroyli bu ham bir o'zgacha yo'nalish bo'pti, cover qilibsiz, chiroyli qo'shiq, buni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Faqatgina ozginagina shu hayajoningiz bo'ldi menimcha, endi baribir ham hayajon bo'lmasa inson bo'lmay qolamiz, albatta hayajon bo'ladi. Shu ovozingizda sal chiqib ketishlarni hisobga olmagan holda juda ham chiroyli ijro. Ovozingiz eng muhimi, tembriz chiroyli. Bu bir konkurs, bir tanlov. Bu degani bu hali hammasi oxir emas, bu hali boshlanishi. Bu yerda faqatgina siz o'zingizni imkoniyatlaringizni sinab, o'zingizni yo'nalishingizni bir topib oladigan bir imkoniyat. Eng muhimi o'ylaymanki, zritelskiy simpatiya. Mana shu zritelskiy simpatiyani siz bugun qozon oldingiz deb o'ylayman. Menga juda ham yoqdi. Omad tilayman. Shahriyor. Zebo, ulkan salem. Bari yaxshi qo'y. Bari yaxshi, shukr. Haqiqatan ham juda ham yurakka yetib boradigan qo'shiq. Ona haqida, onamiz bizani mushtiparimiz. Yaxshi ham onalarimiz bor, hayot bor. Akam aytganidek, hammani maqtayamiz, chunki bor narsani aytamizda. Shu kungacha shu artist loyihasi har bitta ko'rsatuvdan o'zini ustida bilinyapti, ishtirokchilar ham o'zini ustida ishlagani bilinyapti. O'shaning uchun maqtovga ega bo'ladi. Omad tilayman sizga.
yaxshilik, ravo. Rahmat kattakon. Rahmat. Zebo Yusupahmetovani qo'llab-quvvatlash uchun 063 raqamini 5500 ga yuboring. Sizga esa tashakkur izhor etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ma'ruf xo'ja, qo'shimcha qilib qo'ymoqchiman. Dasturni nimasi bor? Endi hammanglar tanisizlarmi? Jozef qani? Ke, endi sana bir efirga chiqib qo'y endi. Ke, ko'ringlar shu bolani, shu loyihani avtori shu bola bo'ladi. Ko'rib olinglar, bir efirga tushib qo'ysa shu bola ham efir orqasida qolib ketsasin. Chiqsin. Hozir uyalib ketyapti. Men hozir duet aytaman, hamma qarajati mendan narsam uyalib kelib quloqimga pichirlab ketdi. Oka klipi nima beraman, uyalib ketyapman deyapti. Endi mayli, olib bera qoling, lekin sog' bo'ling. Mana mana shu bola tufayli qancha bolalar mana misol uchun o'sha elyorlar nimalar qancha bolalar tanildi shu bola orqalida, shu bola shu loyihani qilmaganda shu bolalar ko'rinmasdi. Shu bola juda ham ko'p yulduzlarni chiqardi. Bu bola uchun alohida rahmat. Men duet etaman deganim ham shu bolaga yordam bo'lsin, shu bolani qo'llab-quvvatlay degan maqsadda duet etamiz. Sog' bo'ling, rahmat. Tashakkur, sog' bo'ling. Azizlar artist loyihasida qaysidir ishtirokchini qo'llab-quvvatlash uchun ovoz beryapsizmi? Unda siz baxtli ishtirokchilar qatorida e'tirof etilib, mana bunday telefon apparati yoxud Tracker 2 avtomashinasini sohibiga aylanishingiz mumkin. Bitta ovoz yuborgan bo'lsangiz, uyali aloqa vositasi. 15 dan ortiq ovoz yuborgan bo'lsangiz esa, Trackerga asosiy da'vogarlar sirasida bo'lishingiz mumkin. Biz ayni choqda telefon apparatlarining egasini aniqlaymiz. Buning uchun esa e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Qani ketdi. Demak, 80-35 abonenti egasi. Eslatib o'tamiz. Ushbu tanlov, ya'ni ovoz berish jarayonlari Ucell abonentlari uchun. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alo. Siz bilan Zo'r TV telekanali artist loyihasidan bog'landik. Qo'tadim o'zi. Iya? Kimdir sizga telefon beramiz deymidi? Yo'q, mashinani ovoz bersan qasi bo'pti. O'shanga ovoz beruvdi. Ovoz berganingiz uchun kutyapti-mi ish qilib? Xo'p. Ulug'bekka ovoz beruvdi. Ulug'bekka ovoz bergansiz. Qayerdansiz? Tanishib olaylik. Kerakchi turaman, Zo'rdan. Aha, xursandman tanishganimdan. Demak, sizga yordamchilarimiz qo'ng'iroq qilishadi. Telefon apparatini kelib olib ketishingiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, rahmat o'g'il. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Demak, birinchi g'olib aniq, ikkinchi g'olibni aniqlaymiz. 90-50 abonenti egasi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Sizni Zo'r TV telekanali artist loyihasidan bezovta qilyapmiz. Ha. Tanishib olsak bo'ladimi? Ismingiz qayerdansiz? Nodraman, Toshkentdan. Aha, artist loyihasida kimgadir ovoz berganmidingiz? Ha, Ulug'bekka. Qoyil. Demak, opa, siz Ucell kompaniyasidan telefon apparati sohibasiga aylandingiz. Artist loyihasiga kelib olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Qaysi payt borsam bo'ladi? Sizga yordamchilarimiz qo'ng'iroq qilib, manzilni va aniq vaqtni belgilashadi. Rahmat e'tiboringiz uchun. Xo'p, bo'ladi. Salomat bo'ling. Biz esa avvalgi dasturimizda g'olib bo'lgan, ya'ni telefon apparatini sohibiga aylangan mehmonlarimizni aynan men turgan sahnaga chorlamoqchimiz. Ular ham o'z sovg'alarini olib ketishlari mumkin edi. Lekin ming afsuski ular yetib kelishmagan. Shunday ekan, mana bu apparatlar sizniki. Qachonki artist loyihasini tasvirga olish jarayonlariga yetib kelsangiz, shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatlar bilan kelsangiz, ushbu apparatlarni olib ketasiz. Demak, hurmatli tomoshabinlar, siz o'z uyali aloqa vositangiz, ya'ni telefoningizdan ovoz yubordingizmi?
Telefon rakamingiz qayd etiladi va biz sizga qo'ng'iroq qilamiz agarda random raqam orqali tanlansangiz va telefonga e'tiborli bo'ling. Biz sizga qo'ng'iroq qilib mana shu apparatlarni egasi bo'lganligingizni ta'kid etyapmiz. Hozir esa dasturimiz davom etadi. Keyingi gal 4 nafar ishtirokchi kelib, telefonlarni olib ketishi mumkin. Galdagi ishtirokchi artist sahnasida. Qani ketdik. بسیار است که دالن غای بسیار است لیکن من نمی دانم که خوردن از داندن دی در این دریا در این دریا Kefir afyon Bama selemon den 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 Dele vele den den yek tel den den yek tel ko Bama selemon den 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 yek tel den den yek tel ko Gersan nele kha Gersan nele kha Bomas tel ko bomas Salamo den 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 yek tel den den yek tel ko Baxtiyor Ne'matov. Tashakkur. Hurmatli hakamlar, marhamat. Ovozi zo'r. Faqat texnikali yaxshi. Faqat ashli tanlashda sal adashibdi deyman fikrimcha. Nolalaring sani men oldingi anaqa televizorda o'zim ko'rganimda boshqacha nolalar qilib tashlayotding. Men bir boshqacha bir dardli narsa etsa kerak bu deb turdim. Tushunmay qoldim-da ashliga men. So'zi bormi o'zi? So'zi nima buni? Qanaqa so'z, qanaqa ma'nosi? Ma'nosi nima? Eroncha Humoyun Shajarian degan aytgan siz buni. Qo'shiq nomi Sanamo degan. Bo'man sanamon den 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 dala dala den den yek tel den den yek teleko. Boshidagi mug'om u darin daryo. Yaxshi lekin ishlasang bo'ladi, lekin yomon emas. Yaxshi so'zli qo'shiqlar aytishga harakat qilurdi. Endi mana endi yaqinlashib qolganda chiqsam ertaga bitta menga o'xshab yana tushunmay qolsa qo'shuvni chiqib ketib qolmagin deyman-da endi chiqsam Baxtiyor ovozingni juda ham men yoqtiruvdim. Nolalaring zo'r, darding bor. Tushunarli so'z tanlashga harakat qiljon bolam, xo'pmi? Xo'p, usta. Ovoz bor, imkoniyati yaxshi. Ben güylaudum ki İranca lat yaş kursiz bir faramuşam nakon, faramuşam nakon,
Toyi tanho dalile bu daliman beyodiman boş. Degan narsa kutgandim-da. Bu aşırıda bilas diapazon juda ham keng, tepalari ham bordi, invoz imkoniyatingiz ham ko'rsatardi. Hozir Abdulla kim aytganlaridek tushunmay qoldik-da, bu tanlovni qo'shig'i emas-da. Tushunyapsizmi, nim pardalaringiz bor, gap bo'lishi mumkin emas. Eron ladini ham ijro etish u hammaga emas. Faqatgina shu repertuarda sal adashib qoldingiz-da, hamma imkoniyatlaringiz joyida ekan. Shu boshqa hech qanaqa zamechaniya yo'q. Rahmat, Shahriyor. Yo, bilasizmi nimaga shunaqa fikr kelib chiqyapti? Mana shu noto'g'ri tanlov qo'shiq degan fikr qayerdan kelib? Chunki mana ashulaga agar ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, drive-ovida, to'g'rimi? Drive ketyapti, lekin siz sahnada mana shu drive-ni qabul qila olmayapsiz-da. Ana shu drive-ni chiqarib bera olmayapsiz. O'shaning uchun bizda shunaqa hozir shunaqa fikr kelib chiqyaptiki, siz boshqa joyda, ashula boshqa joyda-da hozir. O'shaning uchun agar sizda mana shu narsani birlashtirishni bilsangiz, qo'shiqqa nima deydi, mos holatga tushishni bilsangiz agar juda ham go'zal bo'lardi. Sizda imkoniyatlar zo'r de, Baxtiyor. Sizga emas, qolgan ijodkorlarga ham mana hozir mana shu qolgan konkursantlarga ham sozandalar zo'r de, mana accompaniment moshni. Bulardan talab qilinglar, bular sizlarga har qanday qo'shuvni mehr bilan ishlab berishadi. Sizlar bulardan faqat foydalaninglar de, mana masalan, men yurak chopmayaptimi shu qo'shiqqa. Boshqa qo'shuv tayyorlashga harakat qilinglar. Mana kompozitorlar bilan zo'rlar bilan ishlayapsizlar. Sozandalar moshni. Bularga aka, men buni qilsam bulardan ham fikr olinglar. Sozandalar ham bilishadi har qalay, men bu qo'shiqni aytgim bo'lmasam deyishadi. Men ba maslahat qilaveringlar de, nimagaki o'zi oz qolganda men bu konkursda to'g'ri 1,5 mingta eshitishimiz bo'yicha 1,5 mingta saralash jarayonidan shuncha hozir mana 14 ta bola qolgan sizlar. Bularning ichida qanmaylar zo'rsizlar, lekin hammangizga agar meni qo'limda bo'lganda hammangizlar haqiqiy artist bo'la, haqiqiy talantli deb hammangizlarni qoldirib, hammangizlarga sovrinlarni berib tashardim. Endi bu yerda hakamlar bor, bu yerda tanlov bor. Omadingizni bersin. Rahmat, rahmat. Omadingizni bersin. Demak 026 raqamini 5500 ga yuborib Baxtiyor Ne'matovni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin va Baxtiyor sizga tashakkur. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizda esa keyingi ishtirokchi. Marhamat. Yuragimda bir so'z yotar seni o'ylab bilarmisan go'zal yorim bilarmisan seni o'ylab kechalarim bedorman bilarmisan go'zal yorim bilarmisan Senga atab kuylar yozsam, g'azal yozsam Bilarmisan, go'zal yorim, bilarmisan Soyasi yo'q, sahro bo'ldim, sensiz jonim ey Ishqingda har balo bo'ldim, go'zal yorim Layli bo'lsang,
majnuning man güzel yarim Zuhra bulsang tahring man güzel yarim Kumush bulsang otabek man güzel yarim ey Ishqingda har balo boldim güzel yarim Yüreğimde bir söz yatar seni uylar Biler misin güzel yarım biler misin Senge atap küyler yazsam gazel yazsam Biler misin güzel yarım biler misin Bir söz yatar seni uylar Biler misin güzel yarım biler misin Senge atap tüyler yazsam azal yazsam Biler misin güzel yarım biler misin Senge atap tüyler yazsam azal Güler misin güzel yarım güler misin Güler misin güzel yarım güler misin Güler misin güzel yarım güler misin Ulug'bek Shomurodov. Hakamlar, qani kuplet, bitta kuplet yo'q u betdi. To'g'risi ulgurmay qoldim. Vallohi bu eng chaqib oladigan kuplet bor edi betdi. Ustoz, o'zi olib chiqib ketaman siz sahnaga, yuring. Yo'q, bu yuring. Bu xato emas, bu xato bu. Ulgurmadim emas, bu qo'shiq kit bo'lgan. Ulug'bek, bitta narsani biling, kejonim, bolaginam. Bitta kublet var. Bu kublet ko'p narsani hal qiladi. Konkurs bu. Artist loyihasi. Mana Layla bo'lsang majnuning man güzel yorim. Layla bo'lsang tahring man güzel yorim. Kumush bo'lsang otabek man güzel yorim. Çün kar neresege tayyar men canım Bu yurtnin iffetli kelini bulgi Khanadanın fayizi feriştesi bulgi Onemnin güzel kelini bulgi Kalbimnin humar bulgi Güzel yarım Yüreğimde bir söz yatar Seni oylar Biler misin güzel yarım Biler misin Seni oylar Kişeler emin bir yar Biler misin güzel yarım Biler misin Sezer misin Güzel yarım sizer misin? Buluş geri gidiyor. Mayrım, omadini versin. Bu hit, bu koşuk, rastakasın hit. Bu, her kanda Uzbek oğlanını yüreğindeki sözle, her kanda Uzbek yiğitini yüreğindeki tilden çıkadıyan bu sözle de, onamning güzel kelini bugün, bu yurtning faizli kelini bugün, Xonadonim faizi farishtasi bo'lgin degan kuplet qo'shig'ini olib chiqib beradigan joy edi. Men shuni ham kutib turdim. Mayli, endi o'zi o'n qo'ymoqchi edim.
mana xalq oldida 9 qo'yvon men xafa bo'lmasam. Bilkam dunyo lekin omadingni bersin. Faiz, faiz bersin. Abdulla aka, mayli. O'zi qo'shiq duet tariqasida bo'lish kerak edi. Aynan bu joyi aynan atayin tashlab ketilgandi. Siz sahnaga chaqirishimiz kerak edi. Ha, shunaqa. Rostdan shunaqa edi. Bo'lmasam 10 qo'ydim bo'lmasam. Agar unaqa bo'lsa, mayli, faizini bersin. Omad, omad, omad. Ustoz, sizni xarakteringizni biladi bular. Ha. O'shancha atiylab qitiblardi, sahnaga olib chiqib olishga o'ylab topgan bular. Olqishlab qo'yamiz Abdulla Qurbonov janoblari. Lekin haqiqatan eng asosiy maqsadi o'shatdi. Men to'g'ri, mana xalq qoldi deytdim, 9 edi. O'sha meni improvizatsiya qilaman deganingni men bilganimda o'shanga qarab harakat qilardim. Biroq iz bormabsan-da, shu qo'shuvni tanladim ustoz deb borganingda, men senga yana bittikdan chaqib oladigan dardli joylarni yetardim. Omad, omad, mana endi 10 dedim, mana 10 qo'yib qo'yaman. Rahmat. Jahongir Fozilxonov. Lekin yaxshi, bu endi bu bola o'zi tanish bola, eskidan ijod qilib yurgan, bu Xontaxta battle'da ham finalga yetib borgan bola. Endi haqiqatan ashulani o'ziniki qilyapti-da hozir. O'zini ohanglarimni qo'shib, ozgina o'ziniki qilgan. Endi baribir kimni shogirdligi bilinib turibdi. Agar bu yotarabga qarab eshitsangiz, Ozodbek Nazarbekov ijro etayotgan o'xshaydi. Endi aytmoqchi edim. Ovoz o'xshaydi. Endi shu kishining shogirdlari bo'ladi bu bola. Qolganlarga ham aytmoqchimanki, bitta ashula tanlasa o'ziniki qilib olish kerak edi. Hali Shahriyor shuni tushuntirmoqchi bo'ldi qolganlarga. Olgan narsani o'ziniki qilib olish kerak, to'g'rimi? Albatta. O'ziniki qilib aytdi-da, to'g'rimi? To'g'ri. Albatta, albatta, albatta. Bir narsani alohida e'tirof etamiz. Garchan janob vazirimizni shogirdlari bo'lsa-da, loyihada barcha ishtirokchilar bilan teng huquqli, bu tushuntirilgan. Albatta, loyiha prodyuseri Ozodbek Ahmadovich loyihada ishtirok etganlar o'zlari shaxsan ishtirok etib, hatto otam kelsa ham biz tanish bilishchilikka yo'l qo'ymaymiz deya ta'kidlab o'tganlar. Ya, uni bilamiz. O'shaning uchun bemalol gapiraman. U tomoniga shubha yo'q. Rahmat. O'zi xalq ko'rib turibdi-yu. Hammasi shaffof. Lolopa. Ana shu konkursda 3-chi ishtirokchi to'g'ri repertuar tanlab kelyapti. Mana shu Ulug'bekni ham men to'g'ri repertuar tanlagan deb hisoblay olaman. Endi bu go'zal yorim bizni ham sevimli qo'shig'imiz, juda hit bo'lgan, juda mazza qilib sevib eshitadigan qo'shiqlarimizdan biz ham bilamiz buni nolalarini. Lekin o'sha Jahongir aytganlardek, o'zlariniki qoptilar va undan tashqari improvizatsiya yana ham mukammallashtirishga harakat qildilar, o'zlarining nimalardir interpretatsiyalarini qo'shishga. Endi o'sha kupletni qolib ketganini hisobga olmasam, ijroga baho bersam, juda ham a'lo darajada, professional darajada. Molodets. Omad. Bu bola hozir orqada Jahon akam duet etayotganim bilan men ham aytishim kerak deb o'ylab topib qoldirib ketdi-da, sizni turg'izdi, ko'rdingizmi? Epladi lekin. Epladi. Epladi, epladi. Bizda ishtirok etayotgan hakamlar qo'shig'ini qoyil maqom ijro etib qo'ygan ishtirokchiga shu qo'shiqni aytaver, ikki qo'llab senga beraman degan paytlari bo'lgan. Men xudoga shukr hech qaysi qo'shig'imni sotmaganman. Mening qo'shiqlarimning bahosi yo'q, ukam. Mana xalq qoldi deyman. Etaver bemalol, bemalol, bemalol. Omadingni bersin. Faqat so'zini qoldirmagin. Xo'p, men albatta. Har bitta kupletni, har bitta harfini ahamiyatga ega joyi bor. O'sha mayli, o'sha dard bilan, yurak bilan ijro qilsang, bajoni dil. Bahosi yo'q qo'shiqlar, xudoga shukr. Go'zal yorimni asal yorim ham qilmagan, faqat go'zal yorim deb aytgan. Go'zal yorim deb aytgan, haqiqatdan. Rahmat. Shahriyor. 20 yillik nimamiz bu? Ulug'bekni kuzatib boraman, o'z o'rni bor bu loyihada. Haqiqatdan ham o'zining qalbiga quloq soladigan bolaga o'xshayapti. Bu eng muhim narsa. Har bitta har bir qo'shig'ini ijro etganda men ahamiyat berdim. Eng muhimi erkalab, siylab, o'sha qanaqadir mehrli shuni bizga havola etyapti-da. Bu juda ham katta narsa. O'shaning uchun men faqatgina omad tilab qolaman. Mana shu yo'ldan qaytmay, hamisha el ardog'ida bo'ling, erkalab, siylab aytavering.
Rahmat. Demak, Ulug'bek Shomurodovni qo'llab-quvvatlash uchun 054 raqamini 5500 ga yuboring. Olqishlab qo'yamiz Ulug'bek Shomurodov. Artist loyihasida so'nggi ishtirokchi va undan oldin esa biz qator hamkorlarimizga minnatdorchilik izhor etamiz. Loyihaning yana bir hamkori Artel kompaniyasi, Artel ishonchli va barakali texnika. Avtoolam saloniga hamda ishtirokchilarni imiji ustida ishlagan Burxon Rahmonovga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Yaqindan yordam berganligi uchun muzik brend do'koniga alohida rahmatimizni aytmoqchimiz. Bizda so'nggi ishtirokchi. Qani marhamat. Demak, jonli ijro qiroli Jahongir Fozilxonov boshlab beradilar. Aha, dedingiz-ku, o'zingiz. Ashula to'liq etilmadi bu ham. Oxirigacha etildimi? Hozir mana resurslarimiz aytishyapti, vaqtni inobatga olgan holda qisqartirgan paytlarimiz bo'lar ekan, ustoz kechirar ekansizlar. Yo, o'sha kesilgan-da menimcha bu ashula o'zi 5 minutdan oshib ashula-da. Bitta kuplet i av joyini ko'rsatib berdik. Siz xafa bo'lmasdan bo'lar ekan ustoz. Bitta kuplet bilan avjini ham olib tashlashibdi ya shulardan. Zamon talabi deganda endi qanaqa. O'zi bu qo'shiq juda qiyin qo'shiq. O'zi qiyin ashulalar lagansiz, lekin va qoyil qoldi bitta joyini atiklab qildingizmi? Anu opera. Bitta operniga o'tib turib shalaq qaytib pastga yana. Stay for this way, you're myself in my heart and my heart will go on and on.
Hoca bari fikrim yetiyor mu? Merak hoca. Etibar khan, kıyın alıp özünüzü makardınız. Aşılan çünkü kesip, şutun özünü şuna ha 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 deyip et vereceğiz bol değil mi? Şutun özü yeter, deyip o koyuş ki. Rahmat. Rahmat. Adil ki? Vaziyetten kip çıkıp o koyamız. Ahmet fakat diliyemem. Kıyın koşuğunu ettiyiz. Bu koşuğunu hemen koşukçuya yeter miydi? Yeter miydi? O vazizgiye yaraşıptı. Cüdeyem... Miyargı yetkizip ettiyiz. Yani orası dediğinde anakalarının hesabı kalmadığında yakışı. Üstazı gəblərəgə qoşuluyum. Üncü müncü sanatkar hiç kim etamıydı bu aşılarını. Fakat mən etəm. Mən etə olayım. Fakat. İş akri yor etə olaydı. Ay! Lola pə, icra. İcra gəb yox. Uzları yerəşibdi. Kup içtib. Mazaq aytib yurishlari bilinadi. Aytganimizdek, bosh aytgandek, ba'zi qo'shiqlar bordi, juda ham qiyin, ijrosi qiyin, hamma ham tanlayolmaydi. Uni eshitsak, uni ko'rsam, o deydi-yu. Xuddi shunaqa qo'shiqda bu ham, o qo'shiqlardan bu. Yurak betlab aytganingizga va chiroyli aytganingizga rahmat. Tushunarli. Sizning qisqa javobingiz o. O. Rahmat. Mas o. E, mas o. Ha, o. Shahriyor, nechta o? E'tibor hamisha xalq e'tiborida bo'ling, avvalambor. Sizga ko'z tegmasin. Akalarim, ustozlarim opam aytgandek, qo'shlaman gaplariga. Değerli maromiga yetkizdiz. Çünkü şu az yine yetmedi bize ki şanın için değerli. Dünya kaldık. Duaman ha, şanın için. Kola verse, juda ham güzel. Ben juda ham xursandman. Bugün uzun uçun ben başka dünya açtım. Şu artist loyihasi sabab oldu. Zortevege kottako rahmat. Barilege şükür. Maza kıldım. Yangi ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashayotganiga, artist loyihasini o'ylab topgan barcha xodimlarga, barcha ijodkorlarga omad tilaymiz. Ming ta'zim. Malakasi. Malakasi. Rahmat. E'tibor. Gapirsam aylim, ozgina. Gapiring. O'zi mutaxassisligim opera xonandaligida. Buni rostdan ham qo'rqib oldim. Harakat qildim shu estrada bilan operani birga mix qilib qo'shib aytishga qo'limdan kelguncha kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Rahmat. Bildingiz, bildingiz. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. 2 marta o bo'ldi-yu, demak. 089 raqamini 5500 ga yuboramiz va e'tibor Muzropovani qo'llab-quvvatlaymiz. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Uzum eka tizimi. Uzum bu tez yetkazib beruvchi onlayn do'kon. Ishonchli onlayn bank. Halol muddatli to'lov, shuningdek, restoranlardan tez taom yetkazib berish servisi va boshqa mahsulotlar. Uzum siz uchun yoqimli surprizlar tayyorladi va 70% gacha yozgi savdoni e'lon qilishdan mamnun. Narxlar bozorga qaraganda pastroq, buni o'zingiz ham tekshirib ko'ring. Uzum Market ilovasida foydali xaridni amalga oshiring va yaqinlaringizni xursand qiling, chunki xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Dasturning aloqa hamkori Yusel kompaniyasi yangi doimiy tizimiga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hatto YouTube'dan cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan foydalaning. Demak, biz hayajonli onlarga yaqinlashdik. Undan oldin esa dasturda bugun sizga ajoyib taronlarni taqdim etgan ishtirokchilarni birma-bir eski olamiz. Sherzodbek Shorahmedov 071 raqami ostida. Mohitabon Mirzayeva 012 raqami ostida. Behruz Yunusov 019 raqami ostida. Shohruxbek Ergashev 032 raqami ostida. Sevara Jo'rayeva 081 raqami ostida. Abror Do'stov 038 raqami ostida. Zebo Yusuf Ahmetova 063 raqami ostida. Baxtiyor Nematov 026 raqami ostida. Ulug'bek Shomurodov 054 raqami ostida. E'tibor Muzropova
089 raqami ostida. Dastur nizomi va ijodkorlarning hakamlar bilan kelishuvi bor. Bu ham bo'lsa, dastur boshida men tomonimdan sizga aytib tushuntirib o'tildi. Bitta ishtirokchi loyihani tark etish kerak. Muhokama uchun esa hakamlar sizlarga 2 daqiqa vaqt ketdi. Demak azizlar, artist loyihasida kulminatsion nuqta. Bugun kelishuvga ko'ra bir nafar ishtirokchi loyihani tark etishi kerak. Afsuski, loyihada ishtirokchilar qaysidir ma'noda yashayapti, uni hayotga aylantirib bo'lishgan. Erta tongdan uyg'onadi artist bilan, kunni yakunlaydi artist bilan. Lekin bir tomondan bu yaxshi. Bir tomondan esa menimcha yomon. Chunki loyihadan tark etadigan ishtirokchi anchagina sarosimaga tushib qolishi mumkin. Shunday bo'lish to'g'rimi ustoz? Albatta, lekin Marufxo'ja, men konkursantlarga aytmoqchiman, qatnashuvchilarga hech qachon ruhiyat tushirmanglar. Nima bo'lganda ham bitta misol mashina, telefon, u hamma narsa kelib ketguvchi narsa. Lekin inson mana mashu joyga kelguncha, mashu sahnaga kelguncha, mashu loyihaning ichida qatnashib, juda katta mashaqqatlarni chekib, mana bu yerda hozir har bittingizda ming-minglab ovozlar turibdi-da endi. Sizlarga xalq ham ovoz beryapti. Faqat biz to'rttalamiz xalqimiz bu yerda. Bu yerda xalqimiz bor, biz sizlarni tomosha qilib turgan. Sizlar o'ylaylarki, xudo xolasa sizlarga bu yana ham bitta fishka, yana ham bitta katta yo'l. Men o'zim hayotimdan kelib chiqib bir narsani aytib beraman. Men shu 1991-yili estrada qo'shiqchilik ko'rik-tanlovida Botir Zokirov nomi bilan atalgan estrada qo'shiqchilik ko'rik-tanlovida meni o'zim mutlaq g'olibi bo'lib diplomni ochib qarasam, ichida bir varroq qog'oz ham yo'q, faqat diplom o'zining ustida obloshkasini berishgan menga. Bo'lmasa, o'shanda eng oliy o'rinni berishgan. Mening yoshim yetmagan ham 15 yosh bo'lganman, lekin sizlar hech qachon ruhiyatni tushirmanglar. Hammalaringiz o'zingizga yarasha talantingizlar bor. Hammalaringiz o'zingizga yarasha ijodingizlar bor. Sizlarga faqatgina omad tilaymiz. Biz to'rt talamizdan kelib chiqibmas. Bu yerda xalqqa bergan ovozi ham bor. Sizlar o'shani ham inobatga olinglar. Yana bu ustozlar bizga mamnun qilishibdi degan fikrga bormanglar. Men o'zimni agar yozgan qog'ozimni ko'rsanglar, hammalaringizga 10 baho 10 baho qo'ydim. Lola ham shunaqa. Jahongir ham, Shahriyor ham. Lekin bu yerda xalqqa ovozini ham inobatga olinadi. Shanchin yana bu loyihani o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Biz har doim qonun qoidaga bo'ysunib to'g'ri ish qilamiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Demak, ovozlar hakamlar tomonidan berilgan fikrlar ham va xalq tomonidan berilgan ovozlar ham teng huquq asosida o'rganildi. Men nimagadir hozir Sevara Jo'rayevani taklif etmoqchiman. Sevara, hakamlarni ko'zlariga birma-bir boqishingiz mumkin. Mana shu qora ko'zlar bugun sizga so'nggi imkoniyatni berishdi. So'nggi imkoniyat. To'g'rimi ustozlar? Albatta, so'nggi imkoniyat. Agarda imkoniyatni oqlay olmasangiz, keyingi dasturda siz bilan xayrlashishimiz mumkin. Endi esa nisbiylik tushunchasi qo'llanildi, ovozlar har tomondan tahlil qilindi va ming afsuski
e'lon qilish kerak ekan. Nima bo'lganda ham biz kelajakdagi ishlariga omad tilagan holda bugungi loyihani tark etadigan ishtirokchining nomini tilga olamiz. Afsuski bugun loyihani tark etadi. Men og'riqli bo'lsa ham Sherzod Shorahmedov emas. Emas. Yuragini o'ynatib yubordingiz. Voy. Emas. Lekin loyihada bir oilaga, bir oilani a'zosiga aylanib ulgurgan biz loyiha ijodkorlari barchasi u ishtirokchini hurmat qilamiz. Lekin xayrlashish ayriliq onlari yaqin ekan. Taqdir loyihadagi ishtiroki shu yerda kesish nuqtasi boshqa tomonlarga qarab ketadi. Zebo Yusuf Ahmedova! Zebo, biz sizni ijodingizga alohida hurmat bilan qaraymiz. Va albatta qo'shni davlatdan kelib, loyihani mana shu nuqtasigacha yetib kelishingiz uchun ancha mehnat qilgansiz. Mehnatingizni san'atkorlar, yurtdoshlarimiz qadrlaydi va loyiha haqida fikrlaringizni bilmoqchimiz. Biz uchun haqiqatan da og'riqli holat. Har bir ishtirokchini loyihadan tark etishi haqiqatan da biz uchun og'riqli. Marhamat. Ең алдымен барлықтарыңызға сәлеметсіздерме. Менің бұл жобаға қатысуыма ең алдымен менің анам себепші болып еді. Анама мың алғыс деймін. Рахмет үлкен осы. Осы жоба туралы айтып, осы жерге алып келгеніне себепші болды. Отбасыма рахмет, ұстаздарыма рахмет. Және де қазылар алқасына да үлкен алғысымды айтамын. Бұл жоба мен үшін үлкен тәжірибе болды. Барлығына мың алғыс деймін, барлық жоба ұйымдастырушыларына. Алда осы жерде алған тәжірибемді қолданатын боламын. Қателескен жерлерім болса, оны торлайтын боламын. Барлықтарыңызға үлкен рахметімді айтамын. Барлық қатысушыларға тек қана сәттілік. Рахмет сізге, сау болыңыз. Zebo, hali hayot oldinda biz qardoshlarimizni, qo'shni, o'sha do'stlarimizni alohida hurmat qilamiz va o'zbeklar nomidan qozog'istonlik siz kabi ijodkorlar uchun alohida minnatdorchilik izhor etamiz. O'rnimizdan tik turgan holda mamnuniyat ila tashakkur bildirmoqchimiz. Rahmat, o'z joyingizni egallang, marhamat. Xudo xohlasa men konsert bersam, shu qizni chaqiraman, men birga duet etaman Zebo. Oy! Albatta chaqiraman, birga bitta o'zbekcha emas, qozoqcha bitta duet etamiz, Xudo xohlasa. Singlim, faqat siz ruhiyatingizni tushirmang, jon qizim, jon singlim, xo'pmi? Hali sizda shunaqangi yaxshi kunlaringiz bor. Hali omad sizga shunaqangi yugurib chopadi. Hech qachon ruhiyatni tushirmang, jon qizim. Alloh omadingizni bersin inshaalloh karim. Omadingizni bersin ilohim. Rahmat katta. Bu artist loyihasi bir haftadan so'ng
aynan hayajonli va ijodning av cho'qqisida ko'rishguncha deymiz. Omon bo'ling. Xaridlar Uzum Market'dan boshlanadi. Yusel, shunchaki, hamisha arzonroq.